al faslu sali uchinchi fasl firruqiyi dam solish haqida dam solish deganda de alloh taoloning kitobi qur'oni karim oyatlarini va alloh taoloning ismlarini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan duolarni o'qib panoh tilash ko'zda tutiladi biz o'rganayotgan dam solish haqidagi masalada bir oz ixtilof bor ba'zi bir hozirgi o'zgarishlardan o'ta ta'sirlanib ketgan tomonlar dam solish masalasini yo'qqa chiqarishga tibga ahamiyat berish kerak dam solish shariatda yo'q narsa deyishga urinadilar ular o'zlarining bu mavqiflarida mubolag'aga ketadilar boshqa taraflar esa hamma narsa dam solishda u bilan har qanday dardni davolasa bo'ladi deydilar ham mubolag'aga yo'l qo'yadilar har ikki tomon ham o'z fikrini qo'llash uchun oyatlarni o'z uslubi ila tavil va hadisi shariflarni o'z uslubi ila sharh qiladilar aslini olganda bu boradagi oyati karimalar va hadisi shariflarni to'liq va yaxshilab o'rganib chiqilsa ish o'rtacha ekani ayon bo'ladi tibga xos xastaliklarni u orqali davolash kerak dam solishga oid xastaliklarni u bilan davolash va dam solishga ehtiyoji bor kishilarga dam solish kerak kezi kelganda dam solishni uzoq muddat inkor qilib yurgandan so'ng zamonaviy tib ham e'tirof qilganini uni dam solish demasa ham ruhiy davolash deb atayotganini ham aytib o'tishimiz lozim ilmiy izlanishlar xasta insonning tuzalishi uchun unga nisbatan qilinayotgan muolajaning ta'sirli bo'lishi uchun uning ruhiy holati ixlosi o'ziga yarasha yaxshi holatda bo'lishi kerakligini isbot qildi hozirda psixologlar nomi bilan kishilarning ruhiyatini biluvchi ularga maslahat beruvchi turli narsalarni jumladan musiqa tinglash behuda narsalarni o'ylamaslik va shunga o'xshash odamni ruhiy holatini ishonchini quvvatlashga qaratilgan narsalarni tavsiya beruvchi mutaxassislar ishlamoqdalar o'zimiz o'ylab ko'raylik mana shu masalada xasta kishini alloh taolodan ixlos bilan shifo so'rashga va albatta u zot menga shifo beradi deb ishonishga da'vat qilishdan ham kuchliroq ruhiy ta'sir bo'lishi mumkinmi alloh taoloni kitobidan o'qib o'ziga o'zi dam solishdan yoki biror taqvodor shu ishni hidigini olgan kishiga dam soldirishdan ham kuchliroq ruhiy ta'sir bo'lishi mumkinmi nabiy sollallohu alayhi vasallamning o'qigan duolarini o'qish yoki o'qitishdan ham kuchliroq ruhiy ta'sir bo'lishi mumkinmi shuning uchun ham dam solish bor lekin faqatgina shariat ko'rsatgan doirada hajmda va uslubda bo'lishi kerak deymiz ulamolarimiz dam solish haqligiga quyidagi oyati karimani dalil qilib keltiradilar biz qur'onni mo'minlar uchun shifo va rahmat o'laroq nozil qilamiz ulamolarimiz ushbu oyati karimada kelgan shifo so'zi ham ma'naviy ham moddiy shifoni o'zida mujassam qilgan deydilar imom ibn moja hazrati ali roziyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisi sharifda nabiy sollalohu alayhi vasallam davoning yaxshisi qurondir deganlar undan keyin dam solish haqida juda ko'plab hadisi shariflar bor shuning uchun ham muhaddislarimizning barchalari o'z kitoblarida tib va dam solish kitobi sarlohasi ostida o'sha hadislarni keltirganlar chunki bu ikki masala bir biri bilan chambarchas bog'liqdir endi alloh taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda dam solishga oid hadisi shariflarni o'rganishga kirishamiz an ibn malik anhu qol a aya rasululloh a davu avuf ibn molik roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi johiliyat davrida dam solar edik biz yo allohning rasuli endi qandoq dam solamiz dedik shunda u zot menga dam solishingizni ko'rsating chi modomiki shirk bo'lmasa dam solish hech narsa emas dedilar muslim va abu davud rivoyat qilishgan sharh auf ibn molik roziyallohu anhuning johiliyat davrida dam solar edik deyishlaridan islom kirguncha bo'lgan davrda dam solish rivoj topganini tushunib olish kerak bu vaqtlarda sog'liq borasidagi deyarli hamma narsa dam solishga bog'liq bo'lib qolgan edi tib deyarli o'z mavqeini yo'qotgan edi dam solish esa asosan butxona xodimlari tomonidan amalga oshirilib alloh taologa shirk keltirishning rivoj topgan bir turiga aylanib qolgan edi shuning uchun ham islomning dastlabki ta'limotlari bilan tanishgan odamlarda bu narsa to'g'ri emasligi haqida tushuncha paydo bo'lar edi ana o'sha tushunchadan kelib chiqib odamlar nabiy sollallohu alayhi vasallamga ya allohning rasuli endi qandoq dam solamiz dedilar shunda u zot menga dam solishingizni ko'rsating chi modomiki shirk bo'lmasa dam solish hech narsa emas dedilar demak dam solishga ruxsatning asosiy sharti unda zinhor va zinhor alloh taologa shirk keltirish bo'lmasligi zarur ekan لدغت رجلا منا أقرب ونحن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال رجل يا رسول الله أرقي قال من استطاع منكم أن ينفع أخاه فليفعل جابر رضي الله عنه دان رواية قرنة ده بزدن بركشنة چايحان وشند نبي صلى الله عليه وسلم بلن برگا ايدك شند يا الله ني رسوله دم صليمه ددا

فقال من استطاع منكم أن ينفع أخاه فليفعل رواهما مسلمون يا يعني نوشك شدنا روايات لنا ده منين برت تقام بارده؟ جيانش كان ده, ده دم سالرده بس رسول الله صلى الله عليه وسلم هزور لرجع كيل ده يا الله نين رسول دم سالش ده نهيك من شايان كان ده دم سالرده دد و sizdan kim o'z birodariga naf berishga qodir bo'lsa bersin dedilar u zot ikkisini muslim rivoyat qilgan shar bu hadisi sharifda ham oldingi ma'no ta'kidlanmoqda xo'sh zaharli hayvonlar chaqqanda dam solish bor ekan nimani o'qib dam solinadi bu savolga javob topish uchun yana hadisi shariflarga murojaat qilamiz imom buxoriy va imomi muslimlar abu said al hudriy roziyallohu anhudan rivoyat qiladilar nabiy sollallohu alayhi vasallamning sahobalaridan bir guruhi safarga chiqdilar arab mahallalaridan biriga tushdilar uning ahlidan o'zlariga ziyofat berishni so'radilar ular ziyofat berishdan bosh tortdilar birdan o'sha mahallaning boshlig'ini chayon chaqib oldi unga har narsa qilib ko'rishdi hech narsa naf bermadi shunda ulardan ba'zilari ana u kelgan qavmni oldiga borsangiz ehtimol ularning ba'zisidan biror narsa chiqar dedi ularning oldilariga borib ey qavm boshlig'imizni chayon chaqib oldi unga har narsa qilib ko'rdik hech narsa foyda bermadi sizlarning birortangizda bir narsa bormi dedilar bor allohga qasamki men dam solaman lekin sizlardan bizni ziyofat qilishni so'rasak ziyofat qilmadingiz bizga bir, atama miyman, bir, bir, kanca, o, okup, bir dek, narsa atamaguningizcha dam solmayman dedi qavmdan bir kishi bir qancha qo'yga kelishildi u alhamduillahi robbil alaminni o'qib dam sola ketdi bemor xuddi bog'lovi yechilgandek harakatga tushib ketdi hech narsa ko'rmagandek yurib turib ularga kelishilgan narsani to'liq qilib beringlar dedi o'z odamlariga ba'zilar bo'lishib olinglar deyishdi ammo dam solgan kishi rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzurlariga borib bo'lgan narsani aytmagunimizcha hech narsa qilmay turinglar ko'raylikchi bizlarni nimaga amr qilar ekanlar dedi rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga kirganlarida o'sha narsani zikr qildilar shunda u zot uning dam solish ekanini senga kim bildirdi to'g'ri qilibsizlar taqsimlab olaveringlar menga ham bir ulush beringlar dedilar ushbu hadisi sharif juda ham mashhur hozirgi kunlarda ham tez tez zikr qilinib turadi uni turli narsalarga dalil qilinadi turli tortishuvlarga sabab qilinadi xususan dam solish va qur'on o'qish uchun haq olish masalasidagi tortishuvlarda har ikki taraf ham ayni shu hadisni zikr qiladi dam solish tarafdorlari ushbu hadis shariatimizda dam solish borligiga dalildir sahobiylardan birlari dam soldi bemor tuzaldi va nabiy sollallohu alayhi vasallam bu haqida xabar eshitib tasdiqladilar deydilar ularga qarshilar esa bu hadisi sharifda zikr qilingan holat favqulodda holat sahobalar qiyin vaziyatga tushib qolganlarida alloh taoloning o'zi ularga osonlikni muhayo qilgan bundan boshqa holatlarda hadisi sharifni umumlashtirib bo'lmaydi deyishadi qur'onga haq olsa bo'ladi deydiganlar mana sahobalar qur'oni karimni o'qib dam solib haqiga bir necha qo'yni oldilar bu ishni rasululloh sollallohu alayhi vasallam ma'qulladilar deyishadi ular bu gaplarining so'ngida bas shundan qur'onga haq olsa joizligi chiqadi deydilar qarshi tarafdagilar esa bu maxsus zamon makon va shaxsga xos narsa uni umumiylashtirib bo'lmaydi de, deydilar ammo ikki taraf ham o'zlari tortishayotgan masala bo'yicha faqatgina ushbu hadisi sharif bor emasligi boshqa dalillar ham ko'pligini unutib qo'yadilar misol uchun aytadigan bo'lsak hozirgina ushbu bobning avvalida chayon chaqqanga dam solishga izn beruvchi hadislarni o'rganib chiqdik ulamolarimiz oddiy odamlarning gap so'zi kishilarga jumladan bemorlarga foyda berishini hamma ko'rgan bilgan haqiqatdir ba shundoq bo'lgandan keyin odamlarning robbisining kalomi foyda bermasmidi deydilar jismoniy dardlarga dori berilsa dori ta'sir qiladi bemorning jismoni undan ta'sirlanadi va ularning o'zaro bir biri ila bog'lanishidan xastalik tuzaladi xuddi shuningdek ruhiy xastalikka uchragan kishining ruhiga dam soluvchi ruhining ta'siri o'tadi orada o'zaro bog'lanish sodir bo'ladi va Ta alloh taoloning izni ila bemor tuzaladi shuning uchun ham dam soluvchi yetuk shaxs bo'lishi muhimdir agar dam soluvchi taqvodor alloh taologa yetishgan duosi qabul bo'lishi mujarrab odam bo'lsa alloh taoloning izni ila solgan dami foydali bo'ladi hazrati umar roziyallohu anhu hastalarga fotiha surasini o'qib dam solsalar darhol ta'sir qilar ekan u kishinin vafotlaridan keyin boshqalar bu ishni qilsa avvalgi natija chiqmabdi shunda sirdan xabardor bo'lgan kishilar fotiha surasiku o'rnida turibdi ammo uni o'qiydigan umar qani degan ekanlar yuqorida zikr qilingan narsalardan zaharli hayvonlar chaqqanda faqat dam solish kerak ekan degan xulosaga kelib qolmaslik kerak bu haqida ibn abu shayba abdulloh ibn mas'ud roziyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisi sharifni keltiradi nabiy sollallohu alayhi vasallam namoz o'qib turib sajda qilgan edilar u zotni panjalarini chayon chaqib oldi bas rasululloh sollallohu alayhi vasallam qaytdilar da alloh chayonni la'natlasin payg'ambarni ham boshqani ham qo'ymaydi dedilar so'ngra bir idishda suv bilan tuz keltirishga buyurdilar chayon chaqqan joyni o'sha suv va tuzga soldilar va bosilguncha quluvalloh ahad bilan ikki qul avzini o'qib turdilar e'tibor beradigan bo'lsak nabiy sollallohu alayhi vasallam avval chayon chaqqan joyga dori darmon qilib turib keyin o'zlari qur'oni karim suralarini o'qiganlar shuning uchun har bir odam o'ziga o'zi dam solishi yaxshidir zaharli hayvonlar chaqqanda ularning zahari issig'idan chaqirgan joy isiy boshlaydi shuning uchun uni sovutishga sovuq suv zarur ekan tuzda esa zaharni so'rish qobiliyati bor ekan buni ibn sino ham ta'kidlagan ulamolarimiz dam solish ruhiy muolazalar dardga yo'liqqandan keyin uni tuzatishga xizmat qilganidek dardni oldini olish u yetganda ham zararni kam bo'ladigan qilishga xizmat qiladi deydilar ular o'zlarini bu gaplariga dalil sifatida bir necha rivoyatlarni ham keltiradilar imom muslim abu xurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisi sharifda quyidagilar aytiladi bir odam nabiy sollallohu alayhi vasallamnin huzurlariga kelib yo allohning rasuli kechasi meni chayhon chaqib oldi ko'radiganimni ko'rdim dedi shunda u zot kechqurun bo'lganda auzu tammati min sharri ma deganingda senga zarar qilmas edi dedilar imom buxoriy va imom muslim oysha onamiz roziyallohu anhodan rivoyat qilgan hadisi sharifda quyidagilar aytiladi rasululloh sollalohu alayhi vasallam qachon yotar joylariga kirsalar qulhuvalohu ahadni va ikki qul avzini o'qib kaftlariga dam solib yuzlariga badanlarining qo'li yetgan joylariga سرتر ادلر وقالت شفاء بنت عبد الله رضي الله عنها دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم وانا عند حفصة فقال لي الا تعلمين هذه رقية النملة كما علمتيها الكتابة رواه ابو داود واحمد والحاكم شفاء بنت عبد الله رضي الله عنها اتدى men hafsaning oldida edim nabiy sollallohu alayhi vasallam kirib qoldilarda menga mana bunga yozishni o'rgatganingdek namlaga dam solishni ham o'rgatmaysanmi dedilar abu davud ahmad va hokim rivoyat qilishgan sharh namila odamning yonboshiga chiqadigan narsa bo'lib chumoli o'rmalab yurib chaqayotganga o'xshaydigan hisga sabab bo'ladi ushbu rivoyatning sohibasi shifo binti abdulloh roziyallohu anhu johiliyat davrida mazkur xastalikka dam solib yurar ekanlar rasululloh sollallohu alayhi vasallamga makkayi mukarramada bay'at qilgan ekanlar hijrat qilib madinai munovarlarga kirganlarida ke yo allohning rasuli men johiliyatda namidaga dam solar edim hozir uni sizdan o'tkazib olmoqchiman dedi so'ngra o'qiy boshladi bismillahi shunda u zot shuni o'qib bir shoxchaga yetti marta dam urasan pok joyni topib turib uni yaxshi sirkaga solib olib toshga ishqaysan keyin namilaga surtasan dedilar ushbu hadisi sharifdan olinadigan foydalar birinchi o'z uyida xotini bilan gaplashib o'tirgan ayol ila ko'rishish gaplashish mumkinligi rasululloh sollallohu alayhi vasallam hafsa onamiz bilan gaplashib o'tirgan shifo binti abdulloh roziyallohu anha bilan gaplashganlari kabi ikkinchi ayol kishi dam solish ila shug'ullansa joizligi shifo binti abdulloh roziyallohu anha johiliyatda ham shu ishni qilar edilar islomda ham shundoq bo'yicha qoldi uchinchi dam solishni birovga o'rgatish yoki uni biladigan odamdan o'rganish joizligi to'rtinchi ayollarga yozishni o'rgatish lozimligi beshinchi faqat bir narsadan dam solishni o'zlashtirish mumkinligi bu rivoyatda shifo binti abdulloh roziyallohu anhu namida xastaligiga dam solishni o'zlashtirgani va uni ado etib yurishi haqida so'z ketmoqda avvalgi rivoyatlarda chayon chaqqanda dam soladigan erkak kishi haqida so'z ketgan edi ehtimol odamlardagi alloh taolo bergan ruhiy va boshqa qobiliyatlarga qarab ba'zi kishilarda ma'lum zaharli hayvon zahrini qaytarishga iste'dod bo'lar bu holat hozirgi kunda juda ham mulohaza qilinadi kelajakda mutaxassis ulamolar bu narsani ilmiy ravishda o'rgansalar yaxshi bo'ladi al arusu تحتفل وتختطب وتكتحل وكل شيء تفتعل غير أن لا تعصي الرجل رواه أبو داود عرف أيضا نعمل هستلقى أشب كلمة إلى دمسال إدلر العروس تحتفل وتختضب وتكتحل وكل شيء تفتعل غير أن لا تعصي الرجل abu dovud rivoyat qilgan shar arab ayollar ushbu rivoyatda aytilgan so'zlarni aytib ertalab va kechqurun namila xastaligiga uchraganlarga dam solar ekanlar anhu qol sollallohu alayhi fi ruqyati al ayni humati namilati arbaa anas radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizga ko'z tekkanda zahar yetganda va namila chiqqanda dam solishga ruxsat berganlar to'rtovlari rivoyat qilishgan sharh bundan boshqa holatlarda dam solib bo'lmas ekan degan xulosaga kelmaslik kerak chunki bu hadis savolga javob tarzida aytilgan namiladan dam solsa bo'ladi-yu, nimadan dam solib bo'lmasligini hisob qilish uchun chegaralash uchun emas